chiroyli. Dehqonlarni o'zini mahsulotini mana poya o'zimizda bor, makka jo'xori bo'ladi, mana makka, qizil makka, mana qaranglar reklamani. Qovoq, ashqavoq mana. Salla ashqavoq deymiz-ku, mana. Yerga joylangan har xil ashqavoq turlari mana. Turlarini joylab qaysi mahsulot mana nomlarigacha o'zini brendini ko'rsatib beryapti. Hammasini birma-bir bir nima deydi? O'rganadigan taraflarni bilyapmiz, olyapmiz. Faqat videoga olish emas, maslahat olamiz, nima maqsad nima bo'ladi, hammasini. Bu turlarga qoyil qoladigan turlari bor ekan. Qaranglar-da, mana. Bu turlarni qaranglar. Mashalloh, Alloh mehribonda. Qaranglar. Mana. Bunaqa turlari ashqavoqda xilma-xil. Bu turlarni qarang. Buni qarang. Ashqavoqlar turlarini qaranglar. Xilma-xil turlari. Alloh taoloning mehribonchiligi bandalariga qaranglar. Bu ham insoniyatga, bandaga yegani bergan bir oddiy o'zimizning kiris somon tevasiga ko'rkam qilib ot terib qo'ygan. Bu orqasida mana yana bir boshqa navlari, boshqa ko'rinishdagi mana. Ko'rish qaranglar. Juda chiroyli. Alloh taoloning bergan ne'mati.